Assalomu alaykum, do'stlar. Mana men Stroytom magazinga kelgandim. Böyle suturalarni narxlari bilan tanishtirib chiqaman. 525 ming. Kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar, layk bosib qo'yasizlar. Bir ko'rsatib chiqaman narxlarni. Mana bu 1 220 000 ekan. Mana bu 750 000 ekan. Mana bu qandilimizni narxi yo'q ekan. 650 000 ekan uzunchog'i. Mana shu uzunchog'ini kattasi. 1 million ekan почти. İmkoni bo'lganda muammosi yo'q aka sizga. Yo, topganman hozir. 2 171 000 ekan. Hani boshqa обои qilib berganda sizga. 2 252 000. 175 ming sutga chegirmadan o'tib berganim aka. Sekin boshlandi o'zi bu narsa. O'tib berdi. Ustimolog'i 1 799 000. 2 099 000. O, ya olavering dedim ana. 525 ming. 2 850 000. Iskorim nechida aka? Ko'rdi. Keragini ko'rdi. Mana bu eng kattasi ekan 2 850 000. 1 099 000. Bitta qilib beraman. 850 000 ekan bu. Keyin bittasi bo'lsa. 1 099 000. Dilshod. Hop. Mana bu narsa ham tushirib turar ekan xonaga, zallarga. 850 000 arzonroq ekan shu. Shuni tillo rang ekan 850 000. Uncha ikkasi tillo rang. Bu 1 150 000. 1 100 000 почти. Mana bu ser tosh ekan, tosh ko'p ekan. 1 837 000. Avoylar, moyishchi avoylar 225 mingdan 245 minggacha. Skidka degan bular 1 million, ya 199 ming rulon. Ha, bu yoqda ham bor ekan lyustralar. 210 mingdan pol moyishchi avoylar. Moyishchi bular. 899 000. Biralar, keyin bunaqa lyustralar bor ekan. Hozir. Assalomu alaykum akajonchi. Keldingizmi? Brashkalarni ham bunaqa nimalarni ham zo'rlar chiqib ketibdi osma. Biralar. Mana bu 550 000 ekan. Bu ham ajoyib turadi, spalnilarga qo'yib qo'yilsa bosh tomonga. Mana bunaqa. O'zim bilay nima gap ekan, o'g'ir bo'lib qolibdi haliyam. Nimaganlarga. 250 000 ekan. Qani. Bo'ylar. Ha, bu ikkileri nechi pul ekan? Bu fosfaris 105 ming so'm. Bo'pti aka, gaplashamiz. 105 000 ekan bular. Bularchi mana ko'k. Manzil u 125 ming universal. Tepada materiya 115 ming so'm. Kofas bor, keyin pastroqda. Kofas GK Ultrasi 75 ming so'm. Buni. Xitoydagi so'm. Bu. Yarim kilolik. Yaxshisi qaysi hozir? Universal ha? Yo'q. Universal hozir Pufas ketadi, manzil keyin materiya. Mana shu uchalasi. Bemalol ishlatiladi. Men mana shundan qildim, mana shu ham zo'r chiqdi o'zim deyman. Chotki. Mana shu stillar ham qo'ygan. Jiri yaxshida. 825 000 обои. O'zini hollari bilan. 225 000. Моющий обои bular hammasi. Hammasi моющий. Mana shu ro'parangizdan полумоющий lar boshlanadi. Mana shular полумоющий. 120 000 ha, ruloni. Hammasi bir xil. Markazdagilar 4 plyus bir, bittasi sponsor qo'shib berilgan aksiyadagilar bu. Ha, bularmi? Mana shu uchala qatorda hammasi. Кухня larga bu. O'rta qator кухня ga, Кухня ga. oilaviy xonalarga bo'lsa. Полумоющий bu ha. Спальня, полумоющий varianti. Bular qancha dedingiz? 132 000 so'm. 132 000. To'rttasi bittasi bonus. To'rttasi bitta bonus. Ha. Shunaqa, kimlargadir ma'qul kelsa, adresimiz Yaypan, ha, Yaypan. Yaypan Domstroy. Domstroy. Ko'p tarmoqli poliklinikasi ro'parasida. Nomeringizni aytib yuboring. 91lik. 91lik. 144. 144. 29 49. 29 49. Aloqaga chiqib kelaverasizlar. Narxlar yoki bir nimalar kerak. Sizlarga yozib bersa, доставка ham qilib beraverasiz. Masalan, chet territoriya bo'yicha доставка ham qilib beraveradi. O'zlari tushib, narxlarni ko'rib oladilar. Atachintovlar shunday og'zaki kilosi nechi pul bo'lyapti atachin? Atachintovlar hop 140 000 so'mdan boshlanadi, oxiri итальянский 600 000 so'mgacha davom etadi. 140 000dan 600 000gacha. Uyda qumshoq o'tgan bo'lsa, qo'ying, hamma narsa ichida topiladi. Ha, hamma narsa topiladi. Rodban, Laminatlari. Laminat, linonimgacha ham bor. Hozir ikki этаж, pasti o'sha краска, laminat, atachinto, venesenga, hammalar. Pastda hamma narsa. Hamma narsa. Poket yagalargacha, плинтус, уголок. Ha. Menga yaxshi уголок yoqdi, mana shu nimalar, плинтус lar. Poliuretan. Bular, ha, bular. Buni metri nechi pul dedingiz? Hop, 10ligi 36 000 so'm, sakkizligi 30 000 so'm. Hop, buni качество si biologik toza bo'ladi. Ha, ko'p joylarda MDF плинтус qilib qo'ysa, sichqonlar kovjab qo'yadi. O'shanaqa holatlar bo'lmaydi bunda. Qattiq moslab bo'ladi и buni uyingizni rangini o'zgartirganingizda o'shanga moslab bo'yab qo'ysangiz ham bo'ladi, mana o'zi ham ko'rsatib qo'ygan. 100% водостоящий, Hamma rangda. temperaturaga ham chidamli. Hatto o'ziga ham aytib qo'ygan, hasharotlarga qarshi, misol, hasharotlar o'tolmaydi, kovjalmaydi. Hamma rangidan bor ekan. Aloqaga chiqaverasizlar nomerlarga. Laykni bosib qo'yasizlar, xudo xohlasa videolardan ko'rib borasizlar. E'tiborlaring uchun rahmat, salomat bo'linglar.